Barchaga salom. Bugun sizlar bilan qishloq va shahar hayotini kulgili tarzda muhokama qilamiz. Albatta, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Agarda kimningdir ko'nglini xira qiladigan kadrlarni olgan bo'lsak, bundan uzr so'raymiz. Shunchaki video hazil tariqasida suratga olinganligini eslatib qo'yamiz. Albatta, videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Nimaga sizlar videoga like yoki kanalga obuna bo'lishingiz kerak? Agar shu ishni qilsalaring, bizning kichkinagina oilamiz a'zosiga aylanasizlar degan umiddaman. Qishloqda bit. Ey, sanlar, ey, sarom, haromchalar, yana tuxum qilmadingmi sanlar? Yo'q, qarab tur sen. Haromcha, ey, sen haromcha, sen tuxum qilmadingmi? Qarab tur, ey, sen deb men abichsiz qolamanmi? Tuxum qilasanmi? Ey, qilmaysanmi? Yo'q, qilmasang endi o'zingni so'yaman. So'yaman deb hozir. Oxirgi marta aytayapman. Tuxum qilasanmi yo'qmi? Ha? Qilmaysanmi? Qarab tur bo'lmasa. Ham. Shaharda bet. Ey, qorin och qilib ketdi-ku, biror narsa yeyilga. Dang, fasus zakaz qilaylik bo'lmasa. Davay. Bo'lmasa qara. Hozir telefon qilamiz. Agar kech qolsa, xizmat haqini bermaymiz. Xullas bizga ikkita gamburger. Chota kech qolyapti, ha? Ana, keldi. Ha, nima kech qolding? Qarochi, agar hozir sen xizmat haqi talab qilsang, xo'jining ustida arz qilaman xo'jining. Tushundingmi? Kimga jo'natishni bilasizlar. Kanalimiz 6000 dan oshib qopti. Demak, obunachilar yangi video kutyapti. Buning uchun bizga normal shtativ kerak. Mana bu настоящий shtativ. Endi video olishni boshlaymiz. Kim aytdi qishloqda bloga chiqmaydi deb? Men unaqa shtativlarda loydan yasayman. Endi aka blog. Endi video olamiz, video. Endi bloga mendan ko'riyo. Blogerlarning zo'rimi. Kimga jo'natishni bilasizlar. 100 megabayt ishlayapti. Men bu ahvolda 3-ta kino bilan shuncha o'yinni qachon tortib olaman, ha? Ey, nima qilyapsan, ey? Qishloqda antenna yo'qda, antenna qidiryapman. Che, hozir yiqilib tushasan, ey. Bu antenna hozir man kesin shu SMS. Ey, shu antennalarni umuman Yordam beryapman hozir senga. Hozir shoshma. Qimirlama aytaman hozir. Hozir sen turg'izaman. Shoshma hozir. Ana bir sekund qoldi. Ha, bo'ldimi? O'zing jonni to'ldir. Jon qosh, jon yaqinlashdi. Bo'ldi. Ket. Hayda. Thank you.
ajralar. Majbursiz. Endi video olish osonmi sizga? Ushlang. Ama, ye, bitta tovuq ushlolmaganda endi video olishdi bilan. Bo'ldi. Ama, chiqing endi. Bo'ldi, seriyadan boshlaymiz qo'yamiz. Xullas, bolalar bizda esa hozir shular, agar kim qaysidir qishloqda yashaydigan bolalarni yoki shaharda yashaydigan bolalarni hozir qamsitgan bo'lsa yoki ko'ngillariga tegadigan rolik bo'lgan bo'lsa ulardan uzr so'raymiz. Shuning uchun bu video hazil tarzida olindi. Chunki sizlar xush bo'lamiz. Qishloqda xudoga shukr, antenna yaxshi. Wi-Fi kelgan bo'lsa antenna yo'q edi. Sizga antenna kerak bo'lsa, xudo yaxshi. Agar aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaring ham telefon qilmanglar, men bir tushaman sizlar. Xayr sog'ing bo'ling. Pops. Shu video orqali kimdir kafeda ko'tarilgan bo'lsa biz juda ham xursandmiz. Yana o'tdi. Nega kez qo'yish kerak? Tamam. Kanest. Bo'ldi, qarochi, akan kuchaydi. Tamam, tugadi.